Assalomu alaykum. Qani, kayfiyatlar zo'r. Yaxshi, abi. Nima yomon ishlar qilib yuribsiz? Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir, masalan? Non sotasiz, to'g'rimi? Sotaman. Non sotish yomon emas, yaxshi narsa. Yaxshi. Eng zo'r kasblardan bittasi. Buni chiroyli qizlarga tekinga beryapsiz. Astag'firullah. Шустрый bo'lish kerak, bolalar, шустрый bo'lish kerak. Nomerini olyapsiz. Yo'q, unaqa emas. Uni buni qo'ying. Menga berasiz nomerini yo'q? Yo'q. Yo'q. Men o'zimga oldim deng. Ha, o'zimga oldim. O'zim xursand bo'lsam bo'ldi-da. Ismingiz nima? Boboyor. Boboyor aka. Oxirgi marta qachon kiyim oldingiz? Oxirgi marta 3 kun bo'ldi. 3 kun bo'ldi. Pulga oldingiz, to'g'rimi? Pulga oldim. Bugun tekinga olasiz. Ha, bu. Rahmat. Uylandingiz yo'qmi? Yo'q, hali yoshman. Endi 20 ga kirdim hali. Endi 20. Kavda lekin 40 ga borib qolyapsiz Ha. sekin sekin ha. 26 yoshdan oshgan bolalarga hech kim qizini bermayapti ekan hozir. Bolalar o'tirib qolyapti ekan. Bor muhabbat? Bor, bor. Oti nima? Ha, sir bo'ladi. Birinchi harf. B. Barnoq? Ha. Voh, tamam. Ko'rayotgan bo'lsa nima gapingiz bor? Seni yaxshi ko'raman deb qolamiz. Oyingiz ham ko'rdi bu intervyuni, alamlik. Orammi? Kechiring. O'zimga tik qarab turib, yaxshi ko'raman deyishdan uyalmading a? Onamni ham yaxshi ko'raman. Onamga atagan bitta she'rim bor. Onaga. Onaga. Qorong'u kechalar otish qiyin. Falakka quyoshning chiqishi qiyin. Tuhmat toshlardan qutulish qiyin. Yoningda mehribon onang bo'lmasa. Yangrab qolar ekansan, hayron har tomon. Dardingni aytishga tovolmay hamroh. Kesatish kessagi otar ekan hattoki do'stlar. Yoningda mehribon onang bo'lmasa. Quyoshli kechalar qumsaydi yurak. Onamsiz tojdaq ayting ne kerak? Birovdan o'tganim bilarmi birov? Yoningda mehribon onang bo'lmasa. Qaytamon boqmayin onam ovozi. Onam yo'q joylarda hamma benazar. Salom ham qilishmas qon qarindoshlar. Yoningda mehribon onang bo'lmasa. Istak eshitmaslar, qarashmaydi ham. Dilingda ne boring so'rashmaydi ham. Men mehriboning bo'lolmayman ham. Yoningda mehribon onang bo'lmasa. Onasini yaxshi ko'rgan bitta qarsak chalsa, shu yerda ko'rganlar. Gap yo'q, siz nonni tashlang. To'y xizmatlariga men xizmat olib beraman. Chiqib tabriklab kelaverasiz. Mana shu sovg'a bizdan sizga salomat. Omon bo'ling.